Acum habară. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining ichki ishlar organlari xodimlari va ularning oila a'zolarini ijtimoiy himoya qilishni yanada kuchaytirish chora-tadbirlari to'g'risida 2019-yil 26-fevraldagi 42-12-son qarori hamda Vazirlar Mahkamasining 2019-yil 26-maydagi 375-son qarori bilan tasdiqlangan ichki ishlar organlari xodimlari farzandlarining davlat oliy ta'lim muassasalari hamda O'zbekiston Respublikasi Mudofaa Vazirligi, Ichki ishlar Vazirligi, Milliy Gvardiyasi va Davlat Bojxona Qo'mitasining oliy va o'rta maxsus ta'lim muassasalariga o'qishga kirish uchun tavsiyanoma berish to'g'risida O'zbekiston Respublikasining Ichki ishlar Vazirligi 2020-yil 30-aprel kunidagi 159-sonli buyrug'i bilan Xorazm viloyati Ichki ishlar boshqarmasi kadrlar boshqarmasida xotin-qizlar masalalari bo'yicha bosh inspektori mayor Hamdam va Yulduz Ravshanbekovani hamda yoshlar bilan ishlash katta inspektori kapitan Azamat Nurullayevlar tomonidan terrorizm va jinoyatchilikka qarshi kurashish hamda jamoat xavfsizligini ta'minlash chog'ida halok bo'lgan yoki olgan jarohati tufayli nogiron bo'lib qolgan xodimlarning 3 nafar farzandlariga ta'lim muassasalariga o'qishga kirishi uchun tavsiyanomalar berildi. Mana muhtaram prezidentimiz farmoniga asosan ichki ishlar organlari tomonidan menga o'qishga kirishga imtiyozli tavsiyanoma berildi. Men bu ishonchni oqlayman, Xudo xolasa kelgusida yuridik mutaxassis bo'lishga va'da beraman, xalqimga va vatanimga xizmat qilaman kelgusida. Meni ota-onam ichki ishlar organida xizmat qilganligi sababli muhtaram prezidentimiz tomonidan berilgan qarorga asosan ichki ishlar vazirligi tomonidan tavsiyanoma berildi. Kelgusida ishonchli oqlab O'zbekiston Respublikasiga xizmat qilaman. Kun xabari.